odamlar nima deydi? O'zingni bosvol, hammaga o'xsha, yig'ishtir qanaqa muzika, qanaqa san'at, muhimroq hammadan o'qishing. Odamlar nima deydi? Katta bo'lib qolding-ku, qachonga to'yinda, qanaqa ish, karyerangni qo'yinda, shu yoshda ham endi qanaqa o'yin bu, ey? Yig'ishtir tepishni qopdim, qanaqa futbolist ishingni top, davay. Qanaqa boks, qanaqa kurash, shunchasi chempion bo'lib qopdimi? Odamlar nima deydi? Buyurgan bolasi o'qishdan qopdimi? Senga shuncha umrimni yo'qotib, natijasiga men shuni topdimmi? Odamlar nima deydi? Indama, gapirma, ko'tarma boshni. Qatam bo'lsa ham topish kerak to'yga. Nima deydi? Qo'ni qo'shni, zo'r qil oshni. Odamlar nima deydi? Tengdoshmi? Kelin qilmayman sinfdoshni. Odamlar nima deydi? Qilma ko'z yoshlar qizim, joyingda qolgin toshdi. Indama, gapirma, ursa ichsa o'tib ketadi. Hali sevadi, vaqt o'tadi, farzand bo'lgandan keyin o'zgaradi. Qaytib kelma qizim, gap so'zlar kerak emas. Nima deysan endi, hayot shundaydi. Joningga qasd, nima qilganing bu? Odamlar nima deydi? Odamlar nima desa desin, yashaylik chin dildan kulib, samimiy gaplashaylik. Odamlar nima desa desin, tashaylik qo'rqishni, o'ylashni, yashashni boshlaylik. Odamlar nima desa desin, yashaylik chin dildan kulib, samimiy gaplashaylik. Odamlar nima desa desin, tashaylik qo'rqishni, o'ylashni, yashashni boshlaylik. Odamlar nima deganida, yaqinlar xuddi beganida. Ishing bu o'yin, jiddiy emassa, qo'llab-quvvatlagan kamida. Odamlar nima deganida, axir ular bilar deganida. Sen o'zing yo'lingni izlab qiynalasan, barcha aqllar deganida. Lekin menga farqi yo'q, biz tomondan ham chiqqan bu yosh. Ko'rmasdan ko'zlarda yosh, yiqilsang tepadiganlar tayyor. Har kuni top motivatsiya tur, yomg'ir ostida taksi tur. Metro, institut, stipendiya kul, hammasi bo'ladi kul. Yurakda bo'lsa uzr, barcha gap so'zlar qo'llarimga yetganda bizum o'yaradim mazur erishgandi o'shanda odamlar nima degandi endi muhimmasu endi muhimmasu odamlar nima deydi hayotingni ulardan uzoqda qur odamlar nima deydi ko'p o'ylasang demak bo'ladi haqu odamlar nima deydi deb o'ylasang yashamaganing ma'qul odamlar har doim nimadir deydi sen bu gaplarga bo'l ma'qul Nima desa desin yashaylik chin dildan kulib samimiy gaplashaylik odamlar nima desa desin tashaylik qo'rqishni o'ylashni yashashni boshlaylik odamlar nima desa desin yashaylik chin dildan kulib samimiy gaplashaylik odamlar nima desa desin tashaylik qo'rqishni o'ylashni yashashni boshlaylik